Más a mi cama, a mi cama. Mala fama, mala fama. Se la pasan diciendo que soy mala. Porque no me aguanto drama de nada. Dime si bien. Assalomu alaykum hammaga. Shahar Delisi kanaliga xush kelibsizlar. Sizlar bilan bugungi videoroligimizda mani eski akkauntimni обзор qilamiz. Mana bu akkauntim. O'zi bu akkauntdagi futbolchilarning ko'pisi tushib ketgan yoki DLCda yo'q. Bu akkaunt DLC 24 ta ochilgan. Bu akkauntni yo'qotib qo'ygandim, yaqinda topdim. Agar shu video 20 ta layk yig'sa, man o'zimni asosiy akkauntimni обзор ini qilib beraman va o'sha akkauntda videolar olib, события lar yutib ko'rsatib qo'yamiz. U hozir mana shu akkauntcha, mana umuman замена da futbolchi yo'q, mana 5 ta futbolchi bor заменам da. Stadion umuman kuchaytirilmagan. Kuchaytirilgan, endi zo'r emasda. Mayli, agar shu videomizda 20 ta layk yig'sa, aytganimday, o'zimni asosiy akkauntimni обзор ini qilib beraman. Hammaga xayr, sog' bo'linglar.